Olmaliq kon metallurgiya kombinati tomonidan o'tgan 4 oy davomida barcha ishlab chiqarish prognozlari bajarilishi ta'minlandi. Jumladan, tovar mahsulotlar ishlab chiqarish rejasi 115.4% natija ko'rsatdi. Qalmoqqir konida madan qazib olish 100.6% ga bajarilib, o'sish sur'ati 110% bo'ldi. Mis xom ashyosini qayta ishlashda 103.9% yuqorilash qayd etilgan. Konsentratda mis metalli va mis katodi ishlab chiqarish bo'yicha prognoz 100% bajarilgan. Bunda o'z xom ashyomizdan mis va rux ishlab chiqarish vazifalarida yaxshi natijalar kuzatildi. Shuningdek, sulfat kislotasi ishlab chiqarishda 101.3% o'sish sur'ati qayd etildi. Bundan tashqari, Xondizakon boshqarmasi mehnat jamoasi tomonidan polimetal rudalarni qazib olish 101.6, qayta ishlash 100.6, rux konsentratida rux 107.6% natija qayd etildi. Choda kon boshqarmasi Kovuldi koni kabi mehnat jamoalarida ham oltin tarkibli madanlarni qazib olish, qayta ishlash, konsentratda 1-va 2 metal prognozlari bajarilgan. Mis kuparosi, texnik selen va tellur, peronat ammoni, palladiy kukuni, molibden 3 oksidi kabi mahsulotlarimizning ham 4 oylik ishlab chiqarish rejalari bajarildi. Kombinat tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar eksporti borasida 2024 yil yanvar-aprel holati bo'yicha prognoz 105% natijani ko'rsatmoqda. O'tgan 4 oy mobaynida 177.786.000 dollarga mahsulotlar eksporti amalga oshirildi. Xususan 15.653 tonna mis mahsulotlari, 9.372 tonna rux, 242 tonna molibden mahsulotlari xorijlik iste'molchilarga yetkazildi. Reni, kadmiy, mis kuparosi, qo'rg'oshin konsentrati kabi mahsulotlarning eksport prognozi ham oshig'i bilan bajarildi. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda kombinat mahsulotlari 20 dan ortiq davlatlarga eksport qilinmoqda.